Ey yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Joha TJ bo'lyapti. Men sizlarga o'zim akkauntimni обзор ini ko'rsatmoqchi edim. Mana ko'rib turganlaringda bu oddiy akkaunt emas, lekin chiroyli akkaunt. Mana loli bor. Qolgan emotsiyalar bor, oldskiroqlari ham bor, ammo ularni esingidagidek oldski emotsiyalar emas. Boyoq propslarimdan uncha ko'p bo'lmasa ham bittasi olingan. Bitta oldski paytdan bittasi olingan. Keyin склад ga kiramiz. Mana склад dan 39 ta набор, mana kiyim va mana ko'rib turganlaringda mana buni kiyimi bor. Mana meni ikkita yoqtirgan sochim. Mana Venom soch bilan mana bu soch bor. Keyin mana bu bor. Mana shuni oldlar yozib ketsin, iltimos, kommentariyaga yozib qoldiring. Kimda mana shunday oldski soch bor bo'lsa, menga menda ham bor deb yozib keting. Keyin mana bu ikkita maska. Men yoqtirgan ikkita maskam, Venom maskasi ham bor, mana. Qora ko'z, mana qora ko'z bor menda. Keyin mana bu qora, mana bu maska bor. Keyin Venom nimaniki bor oti ham. Jokerniki bor mana. Keyin meni ikkita, uchta yoqtirgan kiyimim. Mana shu qizil tana. Bilsanglar, sariq inyanni sariq tanasi bor, keyin ko'k tanasi bor. O'sha inyanni sariq tanasi ko'proq sariq tanaga, sariq angel ishtanga mosroq tushadi. Ko'k angel ishton inyanni ko'k rang tanasiga mos tushadi. Mana shu qizil tana ko'proq qizil angel ishtanga mos tushadi. Ishonmasanglar, kimda bor bo'lsa, mana shuni mos qildirib ko'rsin, judayam mos tushadi. Keyin mana shu kostyumcha Zufarmax akamizni ko'rgandik a. Ko'plar ko'rgan bo'lsa, Ali ismli akamizni akkauntini обзор qiluvdilar. СНГ da yo'q mana shunga o'xshagan kiyim aytuvdilar. СНГ da hech kimda yo'q, Azamda ham yo'q даже deyuvdilar. Lekin menda o'shani boshqacharog'i bor, mana ko'rib turganlaringdek. Keyin menda mana buni kiyimi bor. Keyin Venomni kiyimi ham bor, mana Venomni kiyimi, keyin buni kiyimi bor mana. Mana Venomniki yomon chiroyli turadi. Keyin mana 3 ta nima bor? 3 ta kiyim. 3 ta kiyim. Ko'kini ola olmaganman. Ko'kini ola olmaganman. Mana Max ismli kiyim bor. Keyin o'shani oqi bor. Boshida kirganlaringda mana shuni подарка qilib berish kerak. Keyin mana bu kiyim bor. Orqasida nima turar ekan, u ham nimadir bir balo. Keyin mana bu kiyim ham bor. Ko'plarda yo'q bu kiyim ham. Baribir menga qizil tanam yoqadi. O, mana. Mana shu to'rtta oldski shortikchalar. Mana shu to'rtta oldski shortikchalar kimda bo'lsa yozib ketsin. Mana shu ishdan ham bo'lsa, mana shu oltita mana shortik bilan ishtanlar ikkita menda bor deb yozib keting kommentariyaga. Bu safardan секрет so'z qilamiz. Topganga 100 алмаз dan tashlab beraman ikkitasiga. Keyin mana другой ni ishtani bor. Keyin Venom ishtani. Ishtani mana qolgani qizlarning seti. Shuning uchun keyin mana ikkita тапочка bilan o'zimni krossovkam. Menga ko'proq yoqadigani krossovka. Keyin Venomni krossovkasi bor mana. Qolgani qiziq emas. Shuning uchun krossovkani qo'yib qo'yganman. Mana. Bitta set bor. Bu yerda ham 18 ta emotsiya. 18 ta emotsiyadan bu bor. Mana bu bor. Bu bor, bu bor. Salto o'xshaydigan bor, lol bor, bu bor. Madarani paytida kelgan ham bor mana. Keyin uncha qolgani qiziq emas sizlarga deb o'ylayman. Mana sumkalardan o'zimizni yoqtirgan, mana shu meni yoqtirgan sumkam. Venomni sumkasi bor keyin. Mana bu sumka yaqinda keluvdi, eslaringda bo'lsa, mana shu ko'p odamda bo'lmasa kerak. Mana 2000 yozib qo'ygan, ko'p odamga yoqqan. Mana shuni men o'tgan safar kelgan paytda olmaganman. Oldski paytda olganman. Keyin mana buni olganman. Keyin mana bu. Keyin boyoqniki bor, mana Yumpikni evolgi. Keyin mana bu, keyin mana bu sohilchaniki bor. Keyin sohilchaniki, keyin Venomni sanduqchasi bor. Qolgani qiziq emas. Parashyutlardan mana zo'r. Keyin Yumpiniki bor ekan, sushilarnikida. Даже manda eski akkauntimda bo'lmagan mana shu. Mana ot bor, ot, oldski ot bor. Keyin mana bu Skadjetga skin bor. Mana doskalardan pul bor, xakerniki bor mana. Mana bu bor, Thompsonni Evoluniki bor. Keyin mana musiqalardan ikkita qoldirganman. McLaren mana. Keyin mana bu bor. 9 ta odamda bor ekan atigi. Mana mototsikllardan uncha zo'ri yo'q. Mana o'zimizni katta titanimizga mana yashil skin bor. Keyin mana bu o'zimizni кроличный ekan. Mana shuni золотой ham bor. Просто bu chiroyli uchun Zufar akamizga ham bor u, mana shuni qo'yib qo'ygandi. Menga ham yoqdi, mana shu bor ekan. Mana bu uncha zo'r emas ekan skinni, shuning uchun buni qo'ydim. Mana bu pikapimizga ikkita skin. Bunga ola olmaganman. Yaqinda suli keldi. Mana bunga esa bitta skin. O mana 2022-yildagi boshlangan. Mana kim bu? Keyin menda Bermudniki bor edi. Bermud, Bermud. Bermud. Keyin mana bu bor, mana akulacha bor даже. Mana Bermudniki bor edi. Bermud. Ha, mana Bermud. Endi nangisi ham bor hozir. Mana Bermuda. Mana shularni ikkita oldski Bermudniki bor. Mana. Mana bu bor. Keyin mana bu eski paytdagi qolib ketganlarniki bor. Mana bu bor. Mana bu bor. Qolib ketganlar, qolib ketgan. Ola olmaganman. Voy, nasr keltirib ketibman. Keyin оружия ga kiramiz. Mana evolyutsiya ola olmaganman. Bitta qo'lagim bor. Mana bitta qo'lagim. Bu safardan sizlarga evo olishimda sizlarga ko'rsataman. Menda mana сковородка ga tarozcha bor. Mana bo'yoq yumpiniki bor. Bombalardan mana bu binafsha rangi. Золотой skin bor даже menda. Mana золотой skin MK ga, keyin X nimadir bir baloga, Thompsonga bu, Thompsonga deyman, Magitga, Magga xullasda. Keyin mana bu. Keyin mini Uzida ham золотой bor. Keyin bu mana ikkita oldski skin, mana bu bo'yoqniki. Mana yumpik. Meni попугай ishlatilgan bo'lsa kerak. Дробаш ni попугай ligi ishlatilgan edi. Esimda bo'lsa, oldski paytda oluvdim o'shani. Mana. Дробаш ni попугай ligi. Keyin дробаш ga boshqacha skinni ishlatuvdim. Mana yonida turibdi. Ishlatilgan. Mana ko'radigan bo'lsanglar, mana попугай ni дробаш ning skini bor. Xullas, sizlarga agar mana shu akkauntim yoqqan bo'lsa, akkauntimni to'xtanglar, man sizlarga yana bitta narsa ko'rsatmoqchi edim. Mana gildiyam 5, gildiyamizda 40 ta odam bor. Bizning gildiyamiz boshlig'i mana sar oq angel ishtanigacha bor mana. Kipka bor oldinroq, u ham keyin kiyimi bor. Agar akkaunt sizga yoqqan bo'lsa, like, obunani bosib qo'ying. Hammaga xayr.